2024 yılda yanvar ayda umra safarga borish narxlari nech pul bo'lyapti deb ko'pchilik so'ragandi. Hoji akam oldilar keldi. Nolningi videoyimiz ko'pchiligiga ma'qul kelibdi va ko'p odamlar hoji akam firmasidan borib, hojona hojotalar rasa duo qilishdi deyaptilar. Xo'p, kommentariyalar o'qidi, rasa savollar kelibdi. O'sha savollarga javob berib o'tamiz. Siz musofirda yurisizmi? Dubay, Rossiya, qaysi davlatda bo'lsangiz ham, o'sha davlatdan turib ota-onangizni xursand qilishingiz mumkin. To'g'ri, bitta oyligingizdan kechib turib, lekin ota-onani yaxshi xursand qilib qo'ysalaringiz bo'ladi. Kommentariyada Ravshanbek Toshkentdan ko'p reys bo'lyapti. Ashin Namangandan ham bormi reyslar? O'shani bir so'rab o'ting. Bu vodiyda akukalarimizga hojona hojatolar pervaldan o'tgani qiynalishyapti. O'shanga Namangandan reyslar bo'lsa, aytib o'ting deyishgandi. Keyin narxlarni bir boshdan ma'lumotlar berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qachon aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xo'p, bir boshdan aytadigan bo'lsak, hozir kunda qaysi kunlarga reyslar bor? Surochni. Hozir kunlarga srochniy bo'ladigan bo'lsa 22-23 ga, keyin 30-31 ga oy oxirlariga reysimiz bor. Bor, ulgib qolishadi. Ulgib qolishadi, Toshkentdan ulgib qolishadi. Ha, bir kun, ikki kun oldin ham ulgib qolishaveradi, boradiganlar bo'lsa. Yo, bir endi holatga qaraladi-da, endi to'lib qolsa to'lib qoldi deymiz, to'lmasa ertaroq qilganlari afzal bo'ladi. Ha, ertaroq tayyorgarlik qilib ana qilsa, mo'y viza qilinish kerak yoki gasinsalarda biletlari bron qilish kerak. Hozir aytgan kuningiz Toshkentda reyslar. Toshkentda reyslar. Toshkentda reyslar. Xo'p, Toshkentda reyslar hozir kunda nech pul bo'lyapti? Endi narxlar ham har xil bo'lyapti. O'sha nima uchun har xil bo'lyapti? Gasinsalarda qancha narxini ko'tardi, biletlarni narxini 50 dollar, 60 dollardan ko'tardi. Sababi Ramazon yaqinlashyapti deb bekor tomonidan ham ko'tarildi-da. Ha, demak, Ramazon oyida ko'p odam boradi, shuning uchun narxlar mehmonxonalar oshirib qo'yibdi. Oshirib qo'yilyapti. Ha, o'sha tomondan. Endi taxminan nech pul chiqishi mumkin? Shani ham bitta aytib o'raylik. Hozir 1050 dollar olyapmiz. 1050 dollar olyapmiz. Bitta oshib qolishi mumkin-a? Endi Ramazongacha oshib qolishi mumkin. Shani hisobga olib qo'yinglar. Keyin hoji aka telefon qilsalaring, demak, narxlar oshib qoldi. Masalan, asosiy bitta bular xizmatiga olishadi. Misol, mana misol nechta odam bo'lsa, o'sha odamdan DJ'dan xizmatga olishadi. Qolgani bularda rasxodga ketadi. Mehmonxona, viza, qolgan narsalar rasxodlarga, ovqatlari, o'shalarga ketadi. Endi Ramazonda ham baribir ovqatlar mendi siz kunduzi baribir ertalab saharlik bor, iftorlik bor, nimalari bor-da, rasxodlari bor. Xo'p, Namangandan qana reys bo'ladi, qaysi kuni bor? Namangandan hozir 1-fevralga, 8-fevrallarga joy olganmiz. 1-8-fevralga. Endi hozir ko'rib turganlar sizga pulini tashlab qo'ysa bo'laveradimi, bron qildirib? Bron qildirib qo'ysa bo'ladi, bron qildirib qo'ysa bo'ladi. Oldindan bron qilsa, uni ham bizga ham ko'nimiz yo'q bo'ladi-da. Xotirjam bo'ladi. Xotirjam yurishni qilib, o'sha ancha ishi bo'lsa qilib tayyor bo'lib oladi. Vodiydan ketadigan akukalarimizga va yosh kattalarni qiynamayman, perevalda oz yo'llar, tuman, qor, har xil holatda qiynalishadi endi. O'sha qiynamayman deganlarga xolasalay Namangandan bor ekan, bo'lmasam Toshkentdan ham boraveramiz deganlarga Toshkentdan ham bor ekan. Bor. Xo'p, keyin hozir boshqa joylarda yo'q, qaraysizlar. Endi O'shdanga yaqinroq Do'stlik territoriyasi turgan, Namangan chegarasi turgan akalarimizga ham o'shdan ham qilib beraveramiz, xudo xolasa. O'zi bizdan qanchalik yo'l u? Bizdan o'sh masalan Marg'ilonni 125 km Do'stlikkacha. Do'stlikkacha. Ha, yaqin orasi yaqin. Toshkentdan qulayroq ekan. Toshkentdan qulayroq. Ha, demak o'sha tomondan ham qilib beriladi. Qilib beriladi. O'sha chegara yaqin odamlar bo'lsa, adan ham qilib beriladi, xudo xolasa inshaalloh. Hoji aka, yana bitta savol. Ko'pchilik ota-onasini o'zini jo'natib yuboryapti. Hali nima deydi? Qiynalishi mumkin, oyog'i og'rishi mumkin yosh kattalar, nogiron. Shuning uchun nima tavsiya berasiz? O'zini jo'natib yuborgan yaxshimi yo bir sherik qo'shib bergan yaxshimi? Ravshan bor nima tavsiyaki, endi yoshi ulug' odamlarni jo'natib yuborgandan ko'ra o'shalarni o'zlari olib borib, ota-onasi bor bo'lsa ular g'animatda. Kimdir ota yo'q, kimdir ona yo'q, kimda ekov ham bor, uni qadri yo'q. Shuning uchun bo'lmasligi uchun mani qalbimdan chiqqan fikrim, taklifim o'zlari olib borsin. Nimaga desangiz, birinchi o'rinda ularni duosini oladi, g'animat. Birinchidan, ikkinchidan u odamlar yoshi ulug' odamlar balkim kasali bordir, davlinasi bordir yoki sahri bordir, yoki yoshi qarichiligi ham bordir. Shu yerda masalan yiqilishi mumkin, turtilishi mumkin. Demak, o'zlari olib borgani yaxshi ekan-da. Demak, ha, o'zlari olib borib duolarni oladi Ro'shanboy. Bu g'animat-ku bu. Shuning uchun o'zlari olib borgani yaxshi deyman men. Endi o'zlari bora olmay qolsa mabodo bittanta sherik qo'shib bersin ekan-da. Ha, sherik qo'shib bersa yana yaxshi-da. O'zini masalan o'zida nima bo'lmasa, o'zi Rossiyada bo'lib qoladigan bo'lsa, opalari bordir, o'sha qizlari, o'g'illari bordir shu yerda yoki qarindosh urug'i bordir.
shu bitta odam borsa yaxshi bo'ladi-da. Aha. Qarindosh urug'lar deganingizga juda ko'p qarindosh urug'lar intifoq bo'lib, siyrat rahim qilib billalashib borishyapti. O'shanga narxlardan o'tiladimi yo o'tilmaydimi? Qanchadir miqdor? Inshaalloh nimalar qilishaversin, inshaalloh inshaalloh o'zi boricha harakat qilib, kelishtirib qilib beramiz. Ko'pchilik bo'lsa, inshaalloh o'qib beramiz. Inshaalloh. Ko'pchilik 5 kishi bo'lib ketyapti, 8 kishi, 19 ta odam borganlarni ham eshitdim-da, 19 ta qarindosh urug'lar borishdi. Hammaga ham nasib qilsin shunday bo'lish. Keyin hojaki misol o'zimizda ham shunaqa bo'ldi. O'zimni onam o'g'lim o'zi umraga ketadigan paytimizda tashab berishmay qaysi kuni uchar ekanmiz, aniqmi, aniqmi deb so'rashardi. O'shaning uchun u bir kun oldin berishar ekan, misol vizalar chiqishi, keyin o'sha samolyot uchishini bir kun oldin tashab berishar ekan. O'shanga qana bo'ladi, necha kun oldin chiqadi, o'shani aytsangiz, xotirjam bo'lasizmi? O'sha masalan seshanba kuni uchadigan bo'lsa, bir kun oldin dushanba kuni etilib tashatgan tashab beradi-da. Tashab beradi. Tashab beradi, biz odamlarga aytamiz. Endi bir hafta 4 kun oldin bo'lishi mumkin, lekin ob-havoni hech kim oldindan bilmaydi-ku, misol uchun hech kim ham bilmaydi-ku. To'g'ri, o'sha paytga kelib turib, yot tuman bo'lib qolishi mumkin. Lotchi qo'nalmaydi-da. Ha, tamam. 300 metr, 200 metrda ko'rish kerak u lotchi. Lekin ko'ngilni xotirjam qilishdan agarda. Ha, ko'ngilni xotirjam bo'lsin inshaalloh. Ko'pchilik qiziqib ketadi-da, u chiqmayapti deydi, Telegram guruhiga kirishadi. Qachon tashlasharingiz vizamizni, qachon o'sha uchadigan reysimiz aniq bo'lar ekan deb. Ali sabrlar yetmay qoladi. Shu tomoni bor ekan. Xudo xolasa, bo'lmasam yana kommentariyada savollar yozilsa, savollarga javob berib o'tamiz. Hozirgi paketimizni aytib o'taylik. Mehmonxona yaqinligi, uzoqligi. Hozir bitta narsani aytmay ketdik. Hozir o'sha 1-fevral bilan 8-fevral dedik-ku. Gassinsa tunnelda oldida, Navazi gassinsa bo'ladi. Ha, tunnelda oldida. Tunnelda oldida birinchi gassinsa. Yaqin ekan, men bizniki tunneldan jicha nam jichozaroq. 600 metrda. Tunneldan oldin nomondan ketadigan Navazidan qilib beramiz. Tunnelda oldi bo'lsa. Ha, 600 metr. Piyoda ham yurib ketishi mumkin. Piyoda o'tib beradi. Avtobus kutib o'tirishmi? Yo'q, yo'q, avtobus yaqinda, misol borsa bo'laveradi. Endi bu o'sha paketimiz, bu qimmatroq paketimiz. Buni 1150 oldik. Agar klientlarimiz o'zi ana qilib bersa, ko'pchilik bo'lib, siz aytayapsiz-ku, ko'pchilik to'g'ri ko'plik bo'lib bo'ladigan bo'lsa, 1100 qilib beramiz. Qilib beramiz. Chiroyli qilib beramiz. 5-6 kishi bo'lib, o'sha qarindosh urug' deyapsiz. Ularga ana bo'lgan holatda qilib beramiz, xudo xolasa inshaalloh. Ovqatlari ham xudo xolasa. Ovqatlari ham yaxshi, xudo xolasa. Ovqatlari ham. Men o'zim kirib ko'rganman, bir ana qilganman, yaxshi. Koridorlari ham, nimalari ham, xonalari ham keng, torbas. Torbas, qulayliklari yaxshi. Qulayliklari ham yaxshi. Eng asosiysi mehmonxona yaqin ekan. Aytganidek, tunnel dedingiz, bitta esimga chiqdi, tunnelni bilaman, chunki tunnelni oldidan o'tib ketardik biz. Orada avtobus bo'lsa, tunnelni oldidan o'ng qo'lda birinchi gassinsa. Bo'lmasa, hoji aka nomerlarni qoldiramiz. Bemalol telefon qilsa, chiroyli qilib berasiz. Orada telefonlar o'chiq bo'lib qolishi mumkin, yo zayni tushib qolishlari mumkin. Shuning uchun Telegramdan yo WhatsAppdan yo SMS yozib, yo bo'lmasam jicha yongandan keyin telefon qilsalaring bo'ladi. Orada namoz o'qiyotgan bo'lishlari mumkin, yo obed qilayotgan bo'lishlari mumkin, yo o'sha har xil holat bo'lishi mumkin. O'sha hisobga olib qo'yasiz. Bo'lmasam obunachilaringizga chiroyli qilib berasiz. Rahmat. Nomerlarni qoldirdik, sog' bo'lasiz.